2018 yılda Oliy Majlis Senatı toylar bilan bog'liq masalani ko'rib chiqqan, o'shanda to'y, hasham va boshqa oilaviy tadbirlarni ixcham o'tkazilishini yo'lga qo'yishga muayyan me'yoriy hujjat bilangina tartibga solish mushkul ekani ta'kidlangan. Buning uchun avvalo targ'ibot tashviqotni kuchaytirish, shaxsiy ibrat namunali tadbirlar orqali ta'sir o'tkazish mumkinligini qayd etilgan edi. Biroq to'ylarda pul sochib mashhur bo'layotgan shaxslar afsuski hamon uchramoqda. Ular nafaqat to'y hashamlarda, balki turli davralarda ham davlat ramzlari tushirilgan milliy valyutaga nisbatan hurmatsizlikni namoyon etmoqda. To'g'ri, pul o'ziniki, istaganini qiladi deyishingiz mumkin, ammo isrofgarchilikni va belgilangan qoidalarni buzishning javobgarligi bor albatta. O'zbekiston Respublikasi. Ha, biz o'z davlat ramzlariga ega mustaqil respublikamiz. Ger, bayroq va madhiyamiz bilan faxrlanamiz. Shuningdek, milliy valyutamiz hisoblanmish so'm 30 yilga yaqin vaqt bo'lyaptiki muomalada. Ha, milliy valyutamiz bo'lgan so'mimizda ham davlat ramzlarimiz aks etgan. Farzandlarimiz esini tanitdiki, ramzlarga bo'lgan hurmat o'rgatiladi. Ammo afsuski, so'nggi paytlarda Samarqandda o'tkazilayotgan to'ylarda tobora urfga aylanib borayotgan bir illat dilni xira qilmoqda. Ya'ni pullar goh kelin-kuyovlar, goh san'atkorlar va raqqosalar ustidan sochilayotgan, ularning oyoq ostida qolayotgan videolari tarqalmoqda. Har qanday davlat mustaqilligi uni davlat sifatida mavjudligini ifodalovchi bu davlat ramzlari hisoblanar ekan. Bu ramzlarga hurmatda bo'lish, asrab-avaylash esa shu yurt fuqarolarining burchi hisoblanadi. Kattalardan boshlanayotgan bu illat qanday qilib yoshlar qalbiga singdirish namuna sifatida ko'rsatilishi mumkin. Bu kabi illatlarga jiddiy kurashmoq, bartaraf etishga shoshilmoq lozim emasmi? Negaki biz davlat ramzlarimiz milliy valyutamizni qadrlamasak, uni hech kim hech qachon qadrlamaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ko'plab videolarga nisbatan ham yurtdoshlarimiz tomonidan salbiy fikrlar bildirilyapti. Isrofgarchilikning yuqori ko'rinishi davlat ramzlarimiz tushirilgan pullar irkitlarning oyog'i ostida yotibdi deya berilayotgan ta'riflar aslida ham hushyor tortirishi lozim. Toki davlat ramzlarimiz bor ekan, biz millat sifatida barhayotmiz. Buni unutmaylik. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.